ko'pincha maqolalaringizni o'qiyman va boshqalarga ulashaman. Bu qanaqadir siz uni bir kunda yozmagansiz, buni maqolani bitta o'qiganda odam tushunadi. Uni oylar davomida izlanib yozilgan maqolaga o'xshaydi. Shunaqa. Hozir o'zim ham universitetda o'qiyman, 4-kurs talabasi bo'ldim, bu nasib bo'lsa. Ko'pchilik o'qituvchilarni kuzataman, ular maqola chiqarishadi xalqaro jurnalga. Ular bir kunda qilishadi bu maqolani. Eng katta kamchiligi shuda hozir ta'limda hamma narsani bir kunda yoki bir soatda qilishni xohlaydi. Yo'q, u yerda qaysidir muammoga yechim emas, o'sha ishni qilish kerakligi uchun qilinadi. O'shuning uchun sifat yo'q-da. O'sha ish qilinsa bo'ldi, sifat muhim emas. Ya'ni galichka qo'yilsa bo'ldi. Faqat galichka o'tib ketyapti, bilmadim oxiri nima bo'lar ekan. Ha, o'sha oxiri yaxshi bo'lish uchun birgalikda harakat qilishimiz kerak degan ma'noda shu suhbatlarni uyushtiryapmiz. Suhbatlashish do'stlikni osonlashish uchun. O'sha bir marta biz sochim bitta kir pol bo'lsa, shuni bir marta artsa ham men polni artdim degan galochkani qo'yishim mumkin, lekin u yerda sifat har xil bo'lib qoladi. Ya'ni o'sha oliygohlarda yoki o'sha o'zini himoya qilayotgan professorlik nimasidir bo'lsa, u jamiyat bilan, madaniy muhit bilan uzviy bog'lanmagan. Bu fikr bugun paydo bo'lib qolmagan, menda ancha oldin. Nima uchun qilinayotgan ishlar jamiyat bilan bog'lanmagan degan savolni ancha oldin ilgari surgandim. Eng yaqin kelgan javobim o'sha davrda, bugun emas, o'sha yoshlik paytimda, ya'ni bilmayman bundan 10 yil muqaddam, shunaqa fikr kelganda aslida qanday bo'lishini va mohiyatini tushunmagani uchun xuddi bitta bola maktabda o'tiradi, darsni tushunmaydi, lekin biladi, agar yonidagidan ko'chirib bersa, uni ham bahosi eng kamida +4 chiqadi. Yani tushunyapsizmi? Bu tushuncha darajasini shunchalik minimalligidan, bu demak davlat miqyosidamidi yoki boshqa o'sha siz aytgandek universitet miqyosidami, o'sha eng kamida 4+ olish uchun qilinayotgan xatti-harakatlar bo'lishi mumkin. Tushunyapsizmi? Aha, eshityapman. Ha, ya'ni bog'lanmaganda bunda.